Sherzod? Hop. Gazga qarab turgin degandim-ku senga, bolam. Qaynoq urib, suvi tugab qopdi-yu. Gaz o'chib, hidi chiqib yotdi-ya. Voy, oyijon, urushmang, iltimos, urushmang. Esimdan chiqib qopdi. Oy. Ming marta aytgan mana sizlarga, gaz bilan o'ynashmanglar, o'ynashmanglar deb. Mana, hozirgina shunaqa noxush voqealarni ko'rsatdiki. Voy, tovba. Kimdir ozgina e'tiborsizligi tufayli ko'p qavatli uyning yarmi yonib ketibdi-ya. Voy, astag'firulloh. O'zing asra, o'zing asra. Ha, bu o'g'lingizni ham mendan battar xayoli parishon dadasi. Oyi. Ingliz tili lug'atimni ko'rmadingizmi? Yo'q. Kitoblaringni orasini yaxshilab qara. Mana aytyapman-ku, dadasi xayoli joyida emas deb. O'zi qo'ygan joyini o'zi bilmaydi-ya. Dada, telefoningiz jiringlayapti. Obbo. Shunaqa qiziq voqeani ko'rsatishayotganda o'zing gaplashib ko'raverchi kim ekan? Halo. Halo, eshitaman. Halo. Dada, kimdir telefon qildi-yu, lekin javob bermayapti. Obbo. Halo. Ha, eshitaman. Gapiravering. Ha? Ye. Siz? Voy, nahotki. Voy, hozir meni qanchalik quvontirganingizni bilasizmi? Jonim bilan. Ish zo'r bo'ladi-ku. Bo'ldi, hozir yonishga uchib boraman. Nima deysiz? Tushundim. Saida bilmaydi. Hozir meni quvontirganingizni bilyapsizmi? Hozir yetib boraman. Ko'rishguncha. Saida xon. Azizam. Shundoq tuflimni tozalab bering. Yurish chiqib qoldi. Yurish chiqib qoldi? Yana qanaqa yurish? Gilamni qoqishib yubormaysizmi? Bugun yakshanba, uyda bo'laman degandingiz. Ya, to'g'ri, lekin bugun shuning iloji yo'q ekan. Ulfatlar chaqirib qo'yishdi. Choyxonamiz bor ekan. Voy, o'tgan kunda choyxonada ulfatlar bilan ko'rishuvdingizmi? To'g'ri, u o'tgan kuni sinfdosh ulfatlar bilan gapimiz bor edi. Hozir kursdosh ulfatlar chaqirib qo'yishdi. Bormasam bo'lmaydi. Ham uyga bor kelamiz. Ya? Sizlar yaqinda bor keldinglar. Qizingiz zerikib qopti. Biroz aylanib kelaylik. Ha, bo'pti. Ha, mayli. Mayli, faqat tezroq qaytasizlar degan umiddaman. Bo'la qoling. Oyi, dada, men ketdim. Ingliz tili lug'atini topdingmi? Ha, topdim. Oyi, tez qaytasizlarmi? Ko'chada qolib ketmang yana. Qolib ketmaysan, 1-2 soatda boramiz, qaytamiz. Ha, aytmoqchi, bugun tennising ham bor-a? Ha. Borasanmi? Murabbiying safardan qaytganmi? Bilmadim. Qo'ng'iroq qilib ko'raman. Bo'pti, men ketdim. Xo'p. Voy, yaxshi bo'lgan. Xo'p, dedi. Xo'p, yaxshi. Taralal banda, tartam, taralda, tartam. Yigitsiz o'choqda olov qaydadir. Qozonda qo'y go'shti bilan palov qaydadir. Dam olish kunlari ham tinch o'tirmas. Yashasin ular. Choyxonada palovxon turani oshasin ular. Shunday. Xuddi shunday. Xo'p. Very good. Thank you very much. Sit down. Thank you. Juda yaxshi. Agar hamma mana shu tarzda tayyorlanib kelsa, kursimiz so'ngida muvaffaqiyatli tugatganlarga sertifikat beriladi.
Can you tell me, Sherzod, what was the homework for today? Today's homework, yesterday and today's plans. Very good, okay. Demak, uga vazifa kecha va bugungi rejalar, shundaymi? Tayyormisiz? Yes. Okay, come to the whiteboard. What did you do yesterday? Yesterday, I went to the market with my father. Then I went to the cinema with my friends. Very good. Demak, siz kecha dadangiz bilan bozorga, so'ngra kinoteatrga borgansiz. What's your plans for today? Today's plans, I will go to the tennis court and afternoon I read the book. I will read the book. Okay. Demak, bugungi mavzuyimiz muhabbat va sadoqat so'zlari. Ingliz tilida muhabbat so'zi love, sadoqat so'zi faithfulness. Demak, muhabbat va sadoqat nima degan ekan? Love and faithfulness. Juda yaxshi. Love muhabbat, oilaga bo'lgan muhabbat. Love to the family. Love to the family. Nima qilib yuribdilar? Ulfatlari bilan cho'g'inida bo'lishar kerak edi-ku. Bu ayol kim bo'ldi? Xursandchiligini qarang. Uchrashish uchunmi? Kim bu ayol? Dadam bilan bemalol gaplashib o'tirishini qarang. Bu ayol yaxshi bo'lganida dadam oyimga to'g'risini aytgan bo'lardilar. Nahotki dadam shu ayol bilan uchrashuvga chiqdilar. Sevib qolgan bo'lsalarchi? Yo'q. Unaqa bo'lishi mumkin emas. Dadam unaqa odam emaslar. Bizni yaxshi ko'radilar. Ayniqsa singlimni. Unda nega oyimga yolg'on gapirdilar? Ulfatlarim bilan uchrashaman dedilar. Bu yerda bir sir bor. Ana o'rnlaridan turib qahvaxonadan chiqishyapti. Balki dadam bu ayol bilan shu yerda xayrlashib choyxonaga qaytarmikinlar, a? Bu ayol yana dadamning mashinasiga o'tirib oldi-ku. Kim bu ayol? Eh, dada. Bechora onamni aldab, laqillatib begona bir ayol bilan uchrashib yuribsiz. Sizdan buni kutmagandim. Bugunga bormadinglarmi? Ertaga borar ekanmiz. Ha. Sherzod? Namuncha javob berish qiyin bo'lib ketdi. Kim bu? Hoy, tanimayapsanmi? Dadayman. Hoy, oying uydami, oying chaqir. Hoy, bu nima qilasiz? Hoy, Sherzod. Oying chaqir deyapman.
Oye. O. Kim ekan? Kim? Assalomu alaykum. Alo. Kim bu? Men bu, men. Qiziqsizlar, ey. O'g'ling otasini tanimasa, xotinim erini tanimasa. Saida, tovba. Bugun bir yaxshi tansiq taom tayyorlab qo'ygan. Tansiq taom tayyorlab qo'ygan? Ha. Qahvaxonada tansiq taom yo'q ekanmi? Ha. Qahvaxonada tansiq taom yo'q ekanmi deyapti o'g'lingiz. A, choyxonadan kelib, yana tansiq taom yegingiz keldimi? Ha. Tansiq taom ketidan yana tansiq taom yegim kelyapti. Chunki bugun shunaqa kun. Qancha xursand bo'lsam arziydi. E, bo'pti. Ha. Qanaqa taom? Tansiq taom tayyorlasam ekan. Telefon ishlab. Bechora onam. Kun tun uy ishlari bilan o'ralashib yuraveradilar. Dadam bo'lsalar, ularni aldab boshqa ayol bilan uchrashib yuribdilar. Hammasini oyimga aytib bersammikin, ha? Yo'q. Balki u ayol yomon ayol emasdir. Shunchaki tanishlaridir. Unda nega dadam bilan bemalol gaplashib yuribdi? Bo'pti oyijon, men ketdim. Qayoqqa ketyapsan? Ko'chaga. Tennisingga bormaysanmi? Yo'q. Ha. Bir yil avval do'stim Temur qanday holatga tushganini endi tasavvur qilyapman. Bir oyda birdaniga boshqacha bo'lib qolgandi. A'lo baholarga o'qiydigan bola darslarga qatnamay, davomati pasayib ketgandi. Chempion bo'laman deb tunu kun tinmay mashq qiladigan Temur mashg'ulotlarga umuman qatnashmay qo'ygandi. Ya usta, buni o'zingiz yaxshilab ta'mirlab bering. Tayiga yangisidan qo'yib bering. Bo'ldi, bo'ldi. Siz xohlasangiz, chiroyli qilib o'zimiz qilib beramiz. Ana bu boshqa gap. Usta, men ertaga ertalab kelib olib ketaman. Kelishdikmi? Xo'p bo'ladi. Ha, salomat bo'ling. Va alaykum assalom. Temur? Ha, ke. Bu yerda nima qilyapsan? Ko'rmayapsanmi? Hunar o'rganyapman. Tennischi. Chempion bo'laman deb rosa harakat qilganding. Keyin darslarga ham qatnashmay qo'yding. Shunaqa bo'lib qoldi-da. Qanaqa bo'lib qoldi? Murabbiy Temurni topib keldi dedilar. Yaqinda jiddiy musobaqalar boshlanadi. Men bormayman. Nimaga? Axir sen ro'yxatda birinchi bo'lib turibsan-ku. Bora olmayman dedim-ku. Ilojim yo'q. Menga qara. O'rtoq, tinchlikmi? Nima bo'lyapti senga o'zi? Mayli. Faqat senga aytaman. Hech kimga aytib o'tirmagin. Xo'p, aytmayman. Dadam, bizni tashab boshqa bir ayolga uylanib oldilar. Biz bilan ishlari ham bo'lmay qoldi. Endi men oyimga yordamlashishim, ukalarimni boqish uchun pul topishim kerak. Lekin darslar, mashg'ulotlar, orzularing nima bo'ladi? Bilmadim. Mendan biror bir yordam kerak bo'lsa, tortinmay aytaver. Xo'p, xayr. Qancha xayol surib qolding? Xayol surgan yo'q. Ha? Yangi formula ixtiro qilyapsan? Xayol parast? Yo'q, ey. Unda bu nima?
Uçurup taşı. Hop. Getip şam. خود که دادم خم بزن تشلب که تدل نخود که من خم یخ مونده بومستم الهی مونده بومستم قلی دادم یخون راق گوری چه بلکه اونده مستم Alo, dede? Ha, Sherzod, nima gap? Siz hozir qayerdasiz? Nima gap o'zi? Choyxonadaman? Dedem bolsa kereydi. Kurtarmayayım ben. Alo. Alo. Ha, güzel sen misin? Ha, ben ben. Sherzod. Ne makale yapsan? Qayerdasan? Hiç narsa. Uyda ben. Uyda? Men esa maydonchada o'tiribman. Birlariga yordam berish uchun bir-birlarini qo'llab-quvvatlash uchun yana bir-birlarini avaylab-asrash, himoya qilish uchun nega bir-birlarini sevishadi? Bilmadim. Har holda sevish uchun sevishmaydi albatta. Bu odamning o'ziga bog'liq emas. Bu ilohiy tuyg'u. Odam sevgan kishisini yomon ko'rib qolishi boshqa bir odamni sevib qolishi mumkinmi? Mumkin. Unda avvalgisini chinakam sevmagan bo'ladi. Yoki aksincha, hozirgisi haqiqiy sevgi bo'lmaydi. Uf. Bilmadim. Menga qara. Nega bularni mendan so'rayapsan? O'zim shunchaki bilgim kelyapti. Yana bitta savolim bor. Xiyonat yomon-a? Yomonam gapmi? Xiyonat dahshat. Vataniga xiyonat qilsa, vatanidan judo bo'ladi. Do'stiga xiyonat qilsa, do'stidan judo bo'ladi. Agar oilasiga xiyonat qilsa, oilasidan judo bo'ladi. Farzandlari yetim, sarson sargardon bo'ladi. Qalb ko'zlar ko'r odamgina xiyonat qiladi. Demak, dadamni ham qalb ko'zlar ko'rib qopti-da.
tinchlikmi nima bo'ldi? Go'zal, biz do'stmiz, a? Ha? Seni maslahating kerak. Maslahat? Qanday maslahat? Men bugun dadamni begona bir ayol bilan ko'rdim. Nima bo'pti? Hamkasblaridir yoki sinfdoshlari, balki tanishlaridir? Yo'q. Unaqaga o'xshamayapti. Dadam choyxonaga boraman deb oyimni aldab, o'sha ayol bilan uchrashdilar. Oyingni aldab? Demak, choyxonaga bormasdan? Ha. Bu yomon albatta. Nima qilay? Hammasini oyimga aytib beraymi? Balki oldini olish kerakdir. Menimcha avval dadang bilan gaplashib ko'r. Qani nima deydilar? Dadam bilan gaplashgandan nima foyda? Oyimni aldagan, oyimni laqillatgan, meni alda olmaydilarmi? Ha. Hozir aldadilar ham. Ha. Yomon bo'libdi. Hech tushunmayman. Nega ota-onalarimiz bunday qilishadi? Tinchgina bir-birlari bilan baxtli hayot kechirsa bo'lmaydimi? Bilmadim. Sherzod. Bu anavi qizni tanyapsanmi? Yo'q. Tanimadingmi? Axir u sinfdoshimiz Ozoda-ku. Tanimabman. Rosa o'zgarib ketibdi. Ha. Eslaysanmi? Juda ham quvnoq, aloqachi, faol qiz edi. Ota-onasi janjallashib, oyisi pul topish uchun chet davlatga Rossiyaga ketgandan keyin u juda ham o'zgarib qoldi. Bayramlarda qanday zo'r tadbirlarni uyushtirardi-ya. Dadamga o'xshab o'qituvchi bo'laman deb kichik sinf o'quvchilarini yig'ib dars o'rgatishga harakat qilardi. Mana hozir yolg'iz o'zi xomush yuradi. Eslaysanmi? 7-sinfda boshqa maktabga o'tib ketgandi. Ha, eslayapman. Unga ham rosa qiyin bo'lgan ekan-a. Shuning uchun Sherzod, avval dadang bilan yaxshilab gaplashib ko'r. Menimcha foydasi bo'lmasa kerak, deyapman-ku. Unda o'zing bilasan. Boshqa maslahat bera olmayman. Nima bo'lganda ham yomon voqeani oldini olish kerak. Ha. Oldini olish kerak. Nima bo'ldi? Tinchlikda yashayotgandik-ku. Endi nima bo'ladi? Nahotki dadam bizni tashlab ketadilar. Nahotki biz singlim bilan otasiz yolg'iz qiynalib yashaymiz. Unday qilmang, dada. Unday qilmang. Akbar aka. Shahrimiz o'zgarganini ko'rib tanyolmadim. Ko'zlarimga ishonolmayman. Nimasini aytasiz? Hali siz ko'rmagan shunaqa chiroyli go'shalarimiz bor. Ko'rsangiz hayratlanib qolasiz. Oyi. Oyi, qayerdasiz, oyi? Dada? Ha, Sherzod? Nega qotib qolding? Darrov salomlashmaysanmi? Oyim qanlar? Bilmayman. Do'konga chiqqandir. Senga nima bo'ldi? Qayerdasan? Oyi. Eshikni sen ochdingmi? Men ochmadim. A, unda kim ochdi? Voy voy, dadasi. Ko'zlarimga ishonmayman, Sevinchmi? Sevinch? Dugonajon? 35 yil. Eng yaqin dugonasini tashlab ketgan Sevinchman. Sen...
Sherzod. Gazga qarab turgin degandim-ku senga bolam. Qaynoq urib, suvi tugab qopdi-yu. Gaz uchib hidi chiqib yotdi-ya. Voy, oyijon, urushmang, iltimos, urushmang. Esimdan chiqib qopdi. Voy. Ming marta aytgan mana sizlarga gaz bilan o'ynashmanglar, o'ynashmanglar deb. Mana hozirgina shunaqa noxush voqealarni ko'rsatdi-ki. Voy, tovba. Kimmidir Sherzod. Gazga qarab turgin degandim-ku senga bolam. Qaynoq urib, suvi tugab qopdi-yu. Gaz uchib hidi chiqib yotdi-ya. Voy, oyijon, urushmang, iltimos, urushmang. Esimdan chiqib qopdi. Voy. Ming marta aytgan mana sizlarga gaz bilan o'ynashmanglar, o'ynashmanglar deb. Mana hozirgina shunaqa noxush voqealarni ko'rsatdi-ki. Voy, tovba. Kimmidir ozgina e'tiborsizligi tufayli ko'p qavatli uyning yarmi yonib ketibdi-ya. Voy, astag'firulloh. O'zing asra, o'zing asra. Ha, bu o'g'lingizni ham mendan battar xayoli parishon dadasi. Oyi. Ingliz tili lug'atimni ko'rmadingizmi? Yo'q. Kitoblaringning orasini yaxshilab qara. Mana aytayapman-ku, dadasi xayoli joyida emas deb. O'zi qo'ygan joyini o'zi bilmaydi-ya. Dada, telefoningiz jiringlayapti. Obbo.